Dunyodagi eng iliq so'z shu bo'lsa kerak. Qachon charchasam, duoing soy bo'ldi. Qachon yiqilsam, qo'ling tayanchi bo'ldi. Sening ko'zlaringda sabr bor, qalbingda esa tuganmas mehr. Hamma yo'llardan adashsam ham, onam, senga qaytishni bilar edim. Agar men kim bo'lsam, bu sening mehnating, duoing. Rahmat senga, onam. Butun umrim senga qarzdorman. Onam, sen bor joyda qo'rquv yo'q, sen bor joyda umid bor. Bir tabassuming bilan qalbimda mingta quyosh yonadi. Sen kechalari uxlamay orzularim asrading. Men katta bo'ldim, lekin sening ko'zingda hali ham bolaman. Onam, sen duoyimsan, sen hayotimning ma'nosi. Olloh seni asrasin. Menga bergan eng katta ne'mat sensan. Dunyodagi eng iliq so'z shu bo'lsa kerak.